Yo, salom obunachilar, sizlar bilan men Girov. Ana nima Craftdan Top kanaliga obuna bo'lib, like bosib qo'yinglar. Короче, bugun nima qilmoqchisan deb so'rasalaring, men shikishki bomba noutbuk xona qurmoqchiman. O'ynaydigan kuchli noutbuk. Kompyuter xona qurmaysanmi desalaring, kompyuterga pulim yo'q, bir нормальный kompyuter olish kerak. Bitta o'rtog'imda noutbuki ko'p. O'shaning uchun ketdim, shu Jigulimda boraman. O'tgan qismni kim ko'rgan bo'lsa, shu Jigulini sotib oladi. Ko'rmagan bo'lsalaring o'tib ko'rib olinglar, короче. Obuna like bosish esdan chiqmasin. Qani bo'lmasam ketdik, let's go. Ko'ryapsizlar, tez yurar ekan bu. 5 skorda yuribdi. Ana oshna Grox. Yo, qanday oshna Grokes, yaxshimisan, bo'lyaptimi ishlar? Ishlar. Давай quraman. Ber. Ularda hammasini olaveraymi? Давай, let's go. Chikki babaq hozir olamiz, короче, quramiz. Qani bo'lmasam, let's go. Qaranglar, shuncha narsa. Yetarmikin bulari? Bular ikki qismga bo'lintiramiz videoni. Короче, shuni bittada olsam bo'lmasmikin, emasmi? Bu ana olsa bo'lar ekan, noutbukni ham olib olamiz. Yo, ana sheyga qo'yib olamiz. Deraza qolib ketyapti. Короче, o'tamizda. Yo, ketdik, quraveramiz. Voy, tushib ketdim. Короче, tez-tez quraveramiz. Короче, ko'ryapsizlarmi? Billa videoni tezlashtirib yuboraman hozir. 5 sekund. Sheydan qursak, ha, sheydan quramiz. Ana bo'lmasam, let's go, sal o'tin tozalaymiz. Quraveramiz. Вообще qizig'i yo'q. Bolalar, agar shu video 10 ta like yig'sa, keyingi videoda keyingi qismi chiqadi. Yig'masa chiqmaydi. Короче, like bosib, obuna bo'lib qo'yish esdan chiqmasin.